Barter gemi o mu? Jintra bu sefer barter kulağı. Ha jintra bu sefer. Barter bulur arab da ona sen. Variantı var elbette. Variant siz bulat zaten kamera sorusunlar. Yani zaten kamera size çok var. Yaxşı tınık maşinalar elbette. Xaladenlik ham ishlaydi. Balonlar ham shirokiy balonlardan ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, srochni sotiladi xaladenlikli Mercedes Vito avtomobili 4,5 ming dollar mana. Pullaring bo'lsa kelinglar, ko'ringlar, yo'qsa pul sanorsiz albatta minib ko'rib. Balon holatlari ham yaxshi. Tozaga o'xshatdi. Kraskasi tozami buni? Asanatovga gap yo'q. Gap yo'qmi aka? Ko'rasizmi? Ha, albatta. Har kiramiz. Bo'ldi. Xo'p. Kami bor. Mashina bo'lsa ham barter qilaveramiz. Barterga bor. Jib ketmay qolsa variant qilib beramiz, ha? Variantga bo'laveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Mercedes Vito avtomobillari, Kia Carnival avtomobillarini chiroyli bir qism qilib suyunka qildik. Albatta, ichida Sprinter avtomobillari ham bor. Boshiga bitta Sprinter avtomobillar chiqarganmiz. Yo'qsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lishingiz kerakdan chiqmasin. Xudo xolsa videomiz juda zo'r bo'lgan. Variant so'raganlarga albatta varianti bor. Barterga, undan tashqari Mercedes Vito avtomobili bor. 4000 dollar pulingiz bo'lsa, srochni sotiladigan Mercedes Vito avtomobili bor. Benzinda 111 motorli shunaqa. Sog' bo'linglar, vidrosda. Ko'ringlar oxirigacha o'rtoqlar. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miroxstar 800 rubldan sotyapmiz. Samino temir turadigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein generlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi. Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zim oldimdan bor, Turkiyada oldimdan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butuni ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kachisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Bujadik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Xo'p, do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mana Qo'qon mashina bozoriga yetib keldik. Yangi avtomobilimiz, ya'ni Mercedes Vito avtomobili 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Syomka qilishni boshladik bugun haftaning chorshanba kuni hamda 5-yanvar o'rtoqlar. Videorolikni boshladik albatta. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Aerobaklar bor albatta, 345 ming yurgan 6 talik. Mana holatlari 3 kishilik, kojinning o'zini sidrinasi bu. Nariyaqa yangi sidrina qo'yilgan mana. Polni. Orqasida kolonkasi bor mana. Endi bitta chuqur qilib olsangiz ham bo'laveradi. Mana holati. Uzunidan kaltasi past albatta. O. Uzunidan ekan, kaltasidan past. Chirog'i bor ichkarida. Yopilishlari ham normal. Bu orqa chirog'i ham yonadimi aka? Yonmaydi, ha? Hatto yonadi, yonmay qoldi. Kraska udar bo'lib strashni keltak bor bunda? Yo'q, kraskasi eshigini tagiroq odam. Tagida bir ruchkadan pastda bo'ldi. Strashni udar yo'q qolganmidi? Hamma joyi yaxshi, ha? Ha, o chiziq deyapsa? Ha, o'sha tepadagi ruchka bor-ya, shunda. Bo'ldi. Motori necha yil bu? 111 motor. 111. Hozir nima yoqilg'isi? Metan? Benzin. Ha, benzin yuryapti. Qancha yuryapti unda endi aka? Rasxod? 13ta, 14ta. 13ta, 14ta. Oldi balon almashtirish kerak, ha? Narx qancha endi shu holatiga aka buni? 8.5 baho aytyapsiz. 7 ga 8.5 so'rayapsiz. Hurmatli obunachilar, shu o'rinda bir narsani aytib o'tib ketaman, ya'ni Telegram kanalimizda ham bemalol pul topar avtomobillarni topishlaring mumkin, ya'ni Vodiy Mers deb yozsalaring bo'ldi, ya'ni Telegram kanalda. Albatta bizning kanalimiz chiqadi. Mana hozirgi momentda
4524 ta obunachisi bor albatta. Bu yerda ham bemalol o'zingizga kerakli bo'lgan Mati servislarmi, Mer servislarmi, Mercedes servislarmi, 2.5 ming dollarga, 3 ming dollarga Ford, 1.5 ming dollarga xullas jamiki bor avtomobillar hammasi bor shu yerda. O'zingizga kerakli avtomobillarni tanlab olishlaring mumkin albatta. Obuna qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar. Kami bor. Mashina bo'lsa ham barter qilaveramiz. Barterga bor. Jip ketmay qolsa variant qilib beramiz, ha? Variantga bo'laveradi. Bo'l telefon nomeringiz 94lik 941 45 40 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Hurmatli obunachilar, mana Mercedes Vito minaman deganlarga bemalol ko'rishingiz mumkin albatta. Narxi marzoroq aytayapti. Ya'ni 8.5 ming baho aytayapti. Variant qilib beradi 4 ming plus bo'lsa. Mana. Generalni bo'ladimi aka? Generalni bo'ladi. Bo'ladi generalni. Generalni bo'ladi aka mana. Şu avtomobil yani Kia Carnival avtomobili ortalar. Bana kur yapsalar. Önceden beri turuptu bu avtomobil ama lakin hemen yoku joyda. Muykeni çıkıptı. Taze akıp. Zadni kamera bor. Elektro paket yani iş. Orqasi ham o'zi avtomatik ochiladi mana. Ya'ni ichkarida turib ham sezib bo'ladi, orqa sensorlar ishlaydi. Mana sidina qatorlari oxiringi qator. Eng uzuni bu. Eng uzuni mana. Yoqilg'i nima edi bunda? Dizelmi? Dizelda. 7 litr salar kechadi ekan. Bu yoq ham o'zi avtomatik ochilyapti. Ha, 7 ta rasod qiladi. Orqani yopib o'rasa, shu yerda turib ham. Qani? Mana orqada hech kim yo'q. Mana o'z avtomatik yopilyapti. Nechchi yilgan yili to'g'a? 2008. Puluchi? 30 tam bor. YouTube olyapsizmi YouTube? Aha. Ha? Ha, ha. Qaysi kanal bu? Afsonatidagi. Afson, mashinani ketgan olib qo'yamiz, sari kiramiz. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Qarang. Nasıl gittiğim o koyun? Kaç kanal dediniz? Afsona TV. Afsona TV, gap yok. Gap yok mu ki? Koras mı? Ha, elbette. Her kremiz. Bu oldu. Hop. Hurmatli obunachilar, avtomatik korobka signallar qizdi, magnitofon almashgan. Yani magnitofon qo'yilgan. Boshqacha magnitofondan qo'yilgan. Qolgan joyi hamma o'ziniki radnoy. 7 qara sot qiladi, tepada luki bor. Buni narxi qancha endi? 900 kam bor. 9000 kami bor. Bozor narxi qilishdimi? Qilishyapti-da. Narx pulga necha pulga berib yuboramiz? Kelishaveramiz-da. Kelishaveramiz-da. 7.5 tepasi chiqishaveradi-da. Ha, 8 tepasida. Ha, 8 tepasida. 8 atrofida yuramiz mashina axir. 8.9. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 192. 192. 200. Ha, 292. 39. 39. 08. 08. Oldini ochib yuboringchi bitta ko'rayichi. Motor holati. Dahshat motor. Dizel motor albatta. Qo'ng'iroq qilamiz-da kimga ma'qul kelsa. Xo'p, 2011 yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito avtomobili. Hurmatli obunachilar. Yo, tepadagisi emas u, demoqchimi? Ha, no, tepadagisi. Xo'p, almashtirib turamiz. Qancha yurgan ekan bu? 1000. Vito minaman deganlarga. Tayyor Mercedes Vito avtomobili. Balon holatlari ham yaxshi. Tozaga o'xshaydi. Kraskasi tozami buni? Toza. Bormi sizdami? Ichiga o'tmagan. Qancha yurgan bu aka? 400 ming yurgan. 400 ming yurgan. Uzunidan ha bu? Yo bundan ham uzuni bo'ladi. Srednisi bundan ham uzuni bo'ladi. Ha bu srednisi ha? Srednisi. Ha, narx qancha endi? Narxi 12 ming. 12 ming qilib berasiz. Kami bor. Variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat narxga. Mashina barteriga
Gelişeğimiz ha. Telefon numarı? 90'lı 584 47 47 geç kışı oraya. Hop 398 bin yürgemeni. Ayrı bakiler var elbette. Aynı telefon. Kondisyoner yok iken. Leken. Hani iki kişilik. Avtopilot var bana. Bitti mi ne mende geldi? Hayır bitti. Lakin tanıyor ki. Sırat ne seyir ki? Bundan ama sunu buladı ki mene. Evet evet tanı bir tanı tarafı var. Eylan bir tarafı. Havan almıştır prati. İki de üçte çırak var ki mene. Moşuna bulsun. Bertel kıveri mende yaptı. Buyur ama açılır bana. Değil mi o? Kıynelmesin, açacağız bunları. Bu arkasında ne var ki bunu? Haa, burası da uzun eken. Koşumça bugün eken de. Şunlarla. Arkanı keng rakılış için, aldığını keng rakılış için. Arkaya az yine koşulgen eken. Hop, hürmetli abunacılar. 2002 yılda işler çıkarırken Mercedes Vito avtomobil yürüp dururken o zizmini yürüp siz ha? Yakılıkısı ne bunu? Salarka'da motor? Bilmiyorsunuz ha? Hop avtomat karabükeye kemene. 2002 diz ha? 2002 yıl robotçi salon. Salonlar yani şu işler dururken hala bir tane salon. Yani moykeye yani hiç neresi bulmayken. Hala denir mi bu? Ha, hala din ne gibi oraya kemana? Yine açılmaydı kendi. Kursa teyze. Ha, uyanı açık ha. Ha, hala din ne gibi oraya kemana? İşleydi kendi hala din ne gibi ona. Kim ya kızı kursa alıyor? Автомат коробка. Удар болган ма экан машинага? Йо, йо. Болмаган, а? Таза машина. Biz var gidiyorduken rol. Hami o joyda. Bu narx qancha endi aka? Narx 6 baho aytdilar, kamida beriladi. 6 baho aytyapti. Narxsa 4.5 ga beraveramiz. Maqbul bo'lsa qo'shilamiz. Yurgizib boramiz, ha? Chipchaq va bag'i, pilismisini qilamiz. 4.5 ming narx puli bor chiqaradi, telefon qiladi, kelishadi, ko'rishadi, minishadi, yoqsa pulini sana so'radi. Telefon nomeringiz? 99lik 864 24 76 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar o'rtoqlar. Motor moy yemaydi aka? Yo'q, yo'q. Hozir nima rasxod yo'q? Nima rasxod? Nechta rasxod qilyapti shu holatda hozir? 7ta 8ta. 7ta 8ta rasxod qiladi. Bemalol 1 tonna, 1.5 tonna yukni oladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, srochni sotiladi. Xaladenlikli Mercedes Vito avtomobili 4.5 ming dollar mana. Pullaring bo'lsa kelinglar, ko'ringlar, yo'qsa pul sanorsizlar albatta minib ko'rib. Generaldan berib ko'ramiz aka. Agar mashina bo'lib barter bo'lib qolsa ham bo'laveramiz. Bir damazi bormi? Kelishaveramiz, ha? Bo'ldi aka, xo'p. 2005-yil Mercedes Vito o'ynaman deganlarga mana Mercedes Vito avtomobili. Tepada bunda ham xaladenligi bor albatta. Balonlarni ko'ryapsizlar, sakadiska balonlar, shiroki balonlarda. Salon. Airbaglar bor albatta, magnitofon, xullas. Bor, chexol yangi bo'lgan albatta. Pollik bor. Xohlovchilar uchun.
Balon holatları. Yaxşı. Doğru, endi yangi versiyon, lekin bo'ladi. Zaten kamera bor. Hali dendi bu ham, zapaska balon ichida turibdi. Bu ham bemalol 1 tonna 1.5 tonna yukni ko'taradi. Eng qizig'i, buni ham ko'ringlar, rosa qalin, ya'ni shiroki. Hali dendi bo'lganligi uchun, agar hali dendi bo'lmaganda bu bunaqa shiroki bo'lmas. Odisha 5 cm bo'lardi. Bu yoq yo'q mana. Zapaska balon. I mana bu yerda hal qilgan. Muzlatib tashlar ekan lekin. Mana ko'rinishlari. Toza mashina. Narx qancha endi buni aka? Narxi? 8.5. 8.5? Kami bor. Mashinaga barter bor. Telefon nomeringiz? 94lik 557 00 00 01ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Xaladendiga ham ishlaydi. Balonlar ham shiroki balonlardan ekan-a. 2005 yana bitta Mercedes bitta avtomobili passajirning albatta. Ko'rishlari mumkin 516 km yurgan, 16 ming yurgan airbaglar, video registrator yo'q bunda, monitori bor albatta. Buni orqasi passajirning eng uzuni, o'rtoqlar, mana shu bo'ladi eng uzuni. Rol ham multi rol albatta. Eng uzuni. Hozir ochsak orqada sidina qatori bor va oxirida yuklab ketsangiz ham bo'ladi bunda mana. Mana. Aytganimda mana oxirgi qatordan bu yog'iga yuk yuklab ketsangiz bo'ladi. 3 qator. Xohlovchilar bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilasizlar. Havo sovuq. Qo'qon mashina bozori yo'llar tuman albatta. Yomon ketyapti-yu, ha? Narx qancha buni? Bu ham 5. 10 mingdan tushib beradi, prosta passajirni bu, ha? Passajir Damas-da bu. Perevaldan o'tadi. Ya perevaldan o'tadi, bo'ldi. Yoqilg'isi? Salar. Salarga. Nechta rasxod bu ham? 6 litr, 7 litr. 6 litr, 7 litr. Yo'liga qarab rasxod qilaveradi, ha? Telefon nomeri bitta. Buning nechinchi yil? 2012. Ha, bu yangiroq-a bunga qaraganda. 2012 yil, Gurzovoy bu ham. Mana bunday ko'rasizlar. Oldin bu 03 bo'lganmi deyman aka? 03 bo'lganmi dey? Inkasatorning mashinasi bo'lgan, ya'ni zirhlangan mashina bo'lgan o'rtoqlar, airbaglari bor. 229 000 yurgan mana. Pioneer magnetofon. Mana orqalari ham. Ichkarisini ko'rasizlar, kengina, undan tashqari dankarat, kluch, pulich ham yo'q bu yerda. Bu ham yoqilg'isi. Dizelda ekan. Zapaska balon joyida turibdi. Bemalol 1.5 tonna, 2 tonna yuk ko'taradi bu ham. Varianti bor albatta. Variant qilsangiz bo'ladi, zadniy kamera so'rasizlar, mana zadniy kamerasigacha bor. Yaxshi, tiniq mashinalar albatta. Buni narx qancha ekan? Narxi 12.5 ming kami bor ekan mana. $12,500 kami bor, hurmatli obunachilar. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, bu tarafdan ham ko'rsatib qo'yamiz. Vito minaman deganlarga mana.
Hop 2005 yılı Mercedes Vito oynaman. Sprinter bu aytkançilik, Sprinter. O'rtoqlar Sprinter minaman deganlarga Sprinter avtomobil grузовой, radnoy resurslarda ham turibdi ekan, ha? O'zining ham radnoy. Yoqilg'isi nima bu? Benzin. Hozir benzin metan, ha? 438 ming yurgan mana. Yüzelliktenlik. Ha bu ha? Tagi de yok. Şu kolası. Neç ton oladı bu? 3 tonla geçeceğiz. 3 tonla yük alır hadi hem alır. Şu yerde bukulgen joyu var gene. Urgen misiniz mi bunu? Narh kança endi bunu? 12.5. Narh kılıçtı mı? Yüze 10.000'e vermedin hemen geldin. Ha 10.000 kılıçtı bir gez yok. Kosta yürüyordu ha? Ya bir megezge bir var aslında. Bir var. Çakırmen bir oranın tanıştılar bunlar. Ha tanıştılar ha. Oldu. Telefon numarız? 91. 91'lik. 295. 295. 98 98 rakamiga qo'ng'iroq qilish o'radi, xudo xolasa. 2005. Mineralni beramiz bunga? 50 foyda. Mashina bo'lsa barter ham bo'ladi. Yo'q, pul zarar. Pul zararlar. Xo'p. Zararligicha sotilyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Buni qanaqa 2012 yil. Refrijerator, Sprinter minaman deganlarga mana. Sizlarga motor aka. Xaladelnik o'rtoqlar. Albatta tayyor holatda bu ham. Hech qanaqa rasotmaysiz. Olasiz, minasiz. Resulda bo'lib kelgan albatta. Qancha yurgan aka bu? Yurgan qancha buni aka? 350 ming. 350 ming yurgan. Xo'p, narxi? 18 ming kami. 18 ming kami bor. Udar bo'lib strashnik kaltak bormi? Yo'q, ha. Mana hurmatli obunachilar, kerak bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Uzunidan albatta. Necha tonna oladi bu? 3 tonnagacha oladi. 3 tonnagacha yuk olaveradi. Telefon nomer? 99. 99lik. 669. 669. 3254. 3254 ga qo'ng'iroq qilish o'radi. Bu varianti bormi aka? Faqat naqkami? Barterga ham yo'qmi? Gentra bo'lsa barter qilamiz. Ha, gentra bo'lsa. Barter bo'laveradi, xudo xolasa. Xo'p, bozor joylasangiz.